İşler bo'yicha bosmachilar bosib keladi-ku, shunda bu qiz bola qochgan deydilar. Shu dushmanga yuzim tushmasin deb yer yorilsin, yerga kiray, shularga yuzim tushmasin deganlar. O'shanda yer yorilib yerga kirganda edi, bir qo'li bilan sochi qolgan deydilar. Shunday deb aytadilar. Shu bilan yer yopilgan yana. Amir Temurdan aloqasi bor bu Amir Temur ana yo'lda zanjirsaroy. Amir Temurni bir donishmon aytgan deb burun beradilar. Chaqsabizda yashagan-ku ular. Otasi o'shalardan bo'lgan. Homilador bir ayollar bittasi tug'sa, o'sha juda alloma yigit tug'iladi, jon oladi deganlar. Bashorat. Keyin hamma homilador ayollarni o'ldir degan ular. Boydan buyruq bo'lgan. Uni otasi amaldor ekanda. Shu yoqqa jo'natgan Buxoroga. Xotini Buxorolik bo'lgan-da, Amir Temurning onasi. Shu yerga kelganda u otasi ham xabar bergan, bu yoqda ham shu ahvol bo'lyapti. Mana homilador ayollarni o'ldirgan. Zanjirsaroyda qolgan bular. Zanjirsaroy endi qayla bo'lganda u payt. Shu yerga qo'yganda choparlar qaytib ketdi, choparlarni o'ldirib turgan deydi. Keyin shu yerda yashab tug'ilgan, 5 yosh, 6 yosh bo'lganda Amir Temur o'zi qidirib kelgan. Otasi. Otasi qidirib kelgan. O'sha bola otdan tushsa, otasi yo'l chakrab mingan deydi-da. Bola kim ekan? Onasini topdilar degan, onasini topsa, shuni xotini bo'lgan edi. Keyin olib ketgan shaxs.